Mana taksichilarimiz bor ichimizda. Taksida yurishadi. Bir kishi to'xtatyapti. Mani falon joyga olib borib qo'ying. Chilon joyga olib borib qo'ying deyapti. Xo'p, 20 ming berasiz. Aka 15 ming bering. Desa bu kishi aytyapti. Odam chiqsa 15 ming berasiz. Odam chiqmasa 20 ming berasiz. Mumkin emas mana shu savdo. Bitta savdoda ikkita shart qabul qilmaydi bitta savdo. Bitta baholashing. Yo 20 mingga oling, yo 15 mingga oling. Odam chiqsa 15 ming berasiz, odam chiqmasa 20 ming berasiz degan savdo bog'lanmaydi. Shuni hushyor bo'linglar akalar. Kirada yurgan akalar. Ikkinchi masala. Yana mana shu yerda bir narsani to'g'ri qabul qilish kerakki, siz manzilingizga yetkazib qo'yaman deb aytdingizmi, mahallani bosga tashlab ketishga haqqingiz yo'q, yolg'onchi bo'lasiz. Uyiga tashlash kerak. Uyiga tashlash kerak. Savdoda mana shu narsalar daqiq, lafz, va'da katta rol o'ynaydi. Viloyatlarga qatnaydigan taksichilarimizga borasiz, pitakka borganingizda, keling aka deydi. Odamingiz bormi deb so'rasangiz, ikkita odamim bor, kelyapti deydi. O'sha yerda yo'q o'zi aslida o'sha odam. Uydan kelyapti deydi, siz o'tkazatda yolg'on gapiratdi, yana uyalmasdan oldingizda ikkita odam olaveradi. Aka, bu harom mana shu ish. Kirada yurgan akalarimiz bir-biringlarga yetkizinglar. Mana shu ish harom, mu'minlarni aldagan bo'ladi, g'ish bo'ladi. Rasululloh aytdilar: "Man g'ashshana falaysa minna." Kim bizni aldaydigan bo'lsa, bizdan emas deganlar payg'ambar alayhissalom. Siz 50 ming, 60 ming ishlayman deyapsiz, ummati Muhammadiyalardan mahrum bo'lyapsiz. Katta emas bu musibat. Ehtiyot bo'lish kerak. Borini bordek savdo qilavering. Odamim yo'q, siz keldingiz. Rozi bo'lsangiz, yana bir ikkita odam kelsa olib ketamiz. Men mana shu summaga olib ketaman deyishlik nima bu qiyinchilik bor? Baribir o'sha odamingiz yo'q-ku, kutyapti-ku o'sha odam, aldasangiz ham. Rostini aytib qo'yavering. Pulingizni halol qilib olib kirib ketasiz uyingizga. To'g'risini aytib qo'yavering, Alloh sevgan bo'lasiz.